barchalarimizni shu vaqtgacha ado etgan barcha ibodatlarimizni fazi barodoti lutfi karami ila qabul elab berilajak ajr mukofot savoblarini ziyodasi bilan ko'paytirib bersin xato kamchilik niqsonlarni esa avuf aylagan bo'lsin va yana takror takror shunday muqaddas ibodatlarga hammalarimizni ko'pchilik bo'lgan holatda muvaffaq aylasin xususan bugun raze muborakka hammalaring menimcha kirib chiqdilaring Razo-i muborakka kirib bu yerda o'qigan namozlaring aytgan salovatlaring qilgan barcha duolaringni alloh taolo ijobat qilgan bo'lsin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har birlaringni bergan salomlaringga o'zlari alik olgan bo'lsinlar va hammalarimizni qiyomat kunida ummatim desinlar shafoatlardan bahramand qilsinlar va bu joyda bir necha kun hamsoya bo'lib turishlik baxtiga muvaffaq bo'ldik jannatda ham u zotua barokot bilan ham soya bo'lmoqlik baxtiga alloh taolo hammalarimizni muvaffaq elasin menimcha hammalaringga madina munavvara yoqib qolganligi aniq bu joyni ob havosi ham tabiatı şer ham bu yerdagi aholisi ham bu yerdagi masjid bu yerdagi ibodat shart sharoitlar hamma hammasi barcha odamga yoqadi hali birorta kishi madina munavvariga kelib bu yerdan norozi bo'lib kayfiyati buzilib ha ko'ngli qolib ketmagan samimiyat bilan sidqi dildan iymon e'tiqod bilan yondashiladigan bo'lsa har qanday mo'min musulmonning ko'ngli shu joyga bog'lanib qoladi chunki bu joyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak jasadlari topgan joy dunyodagi eng <coughs> mo'tabar qabriston ham shu joyda ya'ni baqiy qabristoni 10 mingdan ortiq sahobi ikromlarni o'z bag'riga olgan undan tashqari uhud tog'ida shahidlarning saidi hazrati hamza roziyallohu anhu basidlardagi eng buyuk eng ulug' shahidlar qo'nim topganlar va hokazo yer yuzidagi ya'ni islom olami joriy qilingandan keyin birinchi qurilgan masjid ham qubo masjidi ham aynan mana shu yurtda joylashgan shuning uchun iymonli e'tiqodli har qanday inson madina munavvarani sevib qoladi yaxshi ko'rib qoladi bu joyni tashlab ketgisi kelmaydi ketayotgan paytida nihoyatda o'kinadi shunday muqaddas muborak tabarruk yaxshi xayrli tinchlik xotirjamlik asoyishtalik yurti shahri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hatto bu yerda tashlab tark etib ketishlik har bir mu'min musulmonga og'ir botadi Ana shunday fursat bizlarga ham yaqinlashib kelyapti ertaga nasib bo'lsa inshaalloh peshindan keyin safarga chiqilar ekan yana ham sanoqligina soatlarimiz qoldi unumli foydalanib bugun tuni bilan ertaga peshingacha bo'lgan vaqtni ichida ko'proq salovat aytib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni shafoatlarini o'zimizga vojib qilib oladigan ishlarni amalga oshirishimiz kerak duolarni ko'proq qilishimiz kerak kecha bu haqida gapirib o'tdik ayriliq firoq nihoyatda og'ir katta bir ayriliq katta bir firoq lekin qalblarimizga taskin beradigan bitta narsa bor Bu ham bo'lsa madinadanda afzalroq joyga ketayotganligimiz agar makka mukarrami emas boshqa joyga ketayotgan bo'lganimizda umuman madinadan ayrilmas edik hazrati umar roziyallohu anhu shuning uchun nima deganlar Ya Rabbim, jonimni habibingni shahrida olgin ya'ni madinada meni vafot ettirgin va o'zingni yo'lingda vafot ettirgin deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim imkoni bo'lsa madina e munavvarida vafot etsin kim shu joyda vafot etsa mening shafoatim unga vojib bo'ladi deganlar shuning uchun madina e munavvarida jon taslim qilmoqlik butun dunyo mo'min musulmonlarning orzusi kimga muvaffaq bo'ladi kimga yo'q bu ollohni o'zigagina ma'lum shuning uchun mabodo agar biror joyda jon tasim qilishligni ollohdan so'raydigan bo'lsak mm. madina munavvarada kelib bu yerda ziyoratlarni ado etgandan keyin yoki ziyoratlar jarayonida jon tasim qilishni ollohdan so'rash kerak toki payg'ambarimiz alayilot vaalmi shafoatlariga loyiq hamda munosib bo'lamiz va mana shu joyga dafn qilinadigan bo'lsak minglab sahobi ikromlarning inshaalloh saflarida qayta tirilishi baxtiga ravze muborakni yonlarida qayta tirilish baxtiga muyassar bo'lamiz mabodo kimlarnidir qavm qarindoshlari haj ibodatiga kelgan paytlarida umra ziyoratlariga kelgan paytlarida vafot etib qolsa dodi fardod qilishmasin o'kinmasin afsus nadomat qilmasin balki xursand bo'lsin balki shodlansin chunki ularning urug'idan ularning nasu nasabidan bir kishi bo'lsada shu joyda dafn qilinadigan bo'lsa bu ham o'sha nasu nasab uchun qaysidir ma'noda bir sharaf demak azizlar biz madina munavvaradan ayrilib ketayotgan ekanmiz bitta ko'nglimizga taskin beradigan narsa u ham bo'lsa payg'ambarimiz alayhialotu vassalam tavallud topib payg'ambarlikning boshqa yillari joriy bo'lgan makka mukarrama shahri sari otinayotgan bo'lganligimiz uchun bemalol keta olamiz enddi makki mukarramaga borishimizni kecha aytdik qayerda ihrom kiyishlik ihromni kiyishlikni ha shart sharoitlari ihrom kiygandan keyin nimalarga amal qilish kerak ekanligi to'g'risida gapirib o'tdik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sunnatlari umra ziyoratini ado etish u zoti bubarakot bu to'g'risida aytadilarki haj al haju haj ziyoratini yoki umra ziyoratini ado etayotgan ziyoratchilar allohning mehmonlaridirlar agar ular duo qilsalar olloh ularning duolarini ijobat qiladi agar ular allohdan isgig'for so'rasalar olloh ularni mag'firat qiladi deb marhamat qilganlar ana shunday maqomga erishishlik arafasida turibmiz ertaga niyat qilib ehromni kiyib labbaykani aytib a e, yo'lga chiqar ekanmiz demak ana shu maqomga erishyapmiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tavsiyalari shu bu ziyoratchilar hammamiz duoni ko'paytirishimiz kerak ekan chunki olloh bu ziyoratchilarni duolarini qabul qilaman deb va'da bergan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning aytgan so'zlari alloh taolo tarafidan bo'lgan tavsiya bo'lganligi aniq chunki u zot alloh taolo tarafidan tavsiya bo'lmasa yoki vahiy bo'lmasa biror bir so'zni yoki biror bir taklifni tavsiyani o'zlaridan kelib chiqib aytmaydilar undan keyingisi eng katta qiladigan ishlarimizdan biri bu istigoffor aytish hammamiz gunohkormiz ichimizda hech kim farishta emas odamlarga oshkora bo'lgan gunohi masiyatlarimiz ham bor odamlar bilmaydigan faqat allohgagina oshkoro bo'lgan gunoh masiyatlarimiz bor oshkorosiyu maxfiysi kattasiyu kichigi ha He? hamma hammasiga allohga nisbatan gunoh bandalarga nisbatan ularni haqqini bo'yicha gunoh nimaiki bo'lsa hamma gunohlarga tavba qilib oladigan fursat oldimizda turibdi makka mukarramada bo'ladigan bir necha kunimizni xususan ehrom paytida bo'ladigan bir necha soatimizni o'ta g'animat bilishimiz kerak mana bugun ro'zaga kirganlaringda nima deb duo qilishni ko'pchilik bilmasdan dovzirab ham qoladi rovza muborakning haybati uning salovati uning viqori insonni hayolini hushini ketkazib qo'yadi kirgandan keyin o'zi nima qilishim kerak edi deb bilmay qoladi nima duo qilsam ekan qaysi biri eng muhimi ekan qaysi biridan boshlasam ekan degan ma'noda qarasangiz vaqt tugaydi bo'ldi chiqinda deydi hayot ham xuddi shunday 80 yil yashasangiz ham 100 yil yashasangiz ham azroil alayhisolamni ko'rgan paytingizda nima qilishni bilmay qolasiz davdirab qolasiz shuning uchun g'animat bilib imkon darajasi ibodatni ko'proq qilish kerak istig'forni ko'proq aytish kerak xususan ihrom holatida isteg'forni ko'paytirish kerak alloh taolo shu ihromni hurmatidan o'zini baytini hurmatidan gunoh masiyatlarimizni magfirat qilsa o'zini habibi bashorat berganlaridek kechirib yuborsa hech gap emas faqat biz buning uchun astoydil samimiyat bilan chin dildan ixlos bilan muhabbat bilan so'rashni bilishimiz kerak nomagagina gire tilni uchida emas nomagagina gire ko'z yoshi qilish emas balki imkoni bo'lsa o'zingiz yolg'iz qolib duo qiling jamoat bilan <coughs> bila bo'lganda ular ketib qoldi ular yurib ketib qoldi adashib qolaman bu qayoqqa ketdi ekan ular qarab turibdi degan xayollar sizni duoyingizni chalg'itadi yolg'iz qolsangiz olloh bilan yolg'iz qolasiz ana shunda ko'zingizga samimiy yosh keladi shunda duoyingiz haqiqiy bo'ladi yoningizda bir odam qarab turganligini his qilsangiz qalbingizdagi duoni samimiyati sekin asta yo'qoladi u nima deb o'ylayotgan ekan riyo bo'lib qolmayaptimikan xo'ja ko'rsinga emasmikan qilayotgan duoyim yonimda turgan odam yoki menga qoyil qolayotgandir rosa yig'lab duo qilyapti degan xayolga borayotgandir degan narsalar bizni chalg'itadi shuning uchun tahajjud paytidagi duolar eng qabul bo'ladigan duo nimaga chunki tahajjud yarim kechada bo'ladi yoningizda hech kim bo'lmaydi ollohdan o'zga hech kim bo'lmaydi ana shu paytda chiqqan ko'z yoshi samimiy ko'z yoshi bo'ladi ana shu paytda qalbdan otilib chiqqan duo bu samimiy duo bo'ladi odamlarni ko'z oldida emas robbil alaminga yuzma yuz, yuz turgan paytdagi duo bo'ladi ana shu maqomda turibmiz azizlar ertaga o'sha maqomda har birimiz unumli foydalanib qolishimiz kerak jamoatdan qolmayman deb yelib yugurib apil tapil ado etish emas bu yerda yo'qolib qolish deyarli yo'q narsa nimaga chunki hamma yo'q o'zbekistonliklar <coughs> xohlagan o'zbekistonlikdan so'rab olishingiz mumkin mabodo 5-6 soata yo'qolib qolsangiz qo'rqmang o'sha kirib borgan eshigingiz raqamini bilib oling qo'rqmasdan ibodatni qilib o'tiravering inshaalloh baribir kimdir uchraydi kimgadir yo'liqasiz so'rab topib borsangiz bo'laveradi faqat astai duo qilishni ibodat qilishni unutmanglar ana shunda inshaalloh bu alloh taolo qabul qiladi endi bu yerda hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ziyoratchilarni ollohning mehmonlari deb marhamat qildilar odatda mehmon borgan joydagi mezbonning mezbonning barcha chiqargan qonun qoidalariga rioya qilish kerakmi rioya qilish kerak bir joyga mehmon bo'lib borsangiz bu yoqqa kiring desa o'sha yoqqa kirasiz bu yerga o'tiring desa shu yerga o'tirasiz nimani olib kelsa buning yoqmadi menga demaysiz ho'p deb qabul qilasiz ya'ni mezbonni hurmatini joyiga qo'yasiz va albatta mezbon ham mehmonni agar o'zini izzatini bilsa hurmatini bilsa a e, uni qadrlaydi uni yaxshi mehmon qiladi kuzatib qo'yayotgan paytda savg'a salomlar bilan kuzatib qo'yadi hozir biz kimni oldiga ketyapmiz qaysi zotni alloh olloh va taoloning baytini ziyoratiga ketyapmiz allohning mehmonlari deb payg'ambarimiz payg'ambarimizassalotu vassallam bejiz aytmadilar alloh mezbon biz esa mehmonmiz biz o'zimizdan kutiladigan mezbon bo'lmish robbil alaminga nisbatan loyiq hamda munosib banda bo'lib borsak mezbon bo'lmish aolloh subhana va taolo bizlarni loyiq hamda munosib holda kutib oladi va bizlarni kuzatib qo'yayotgan paytda biz hayolimizga ham keltirmaydigan shunday buyuk sovg'alar mukofotlar taqdirlovlar beradiki buni bu dunyoda ham his qilasiz oxiratda esa inshaalloh ko'rganda ko'zingiz yashnaydi buning uchun biz o'zimizni hurmatimizni bilishimiz kerak ya'ni ehromdan man etilgan ishlarni umuman a saqlanib undan taqvo qilib undan hazar qilib yiroq turishimiz kerak agar ehromdan man etilgan ishlarni qilib qo'ysak mezbonni hurmatini oyoq osti qilgan bo'lamiz mezbonning chiqargan qonun qoidasini mensimagan bo'lamiz mezbon bo'lmish robbil alaminning bizlarga joriy qilib qo'ygan shariati amallarini pisand qilmagan bo'lib qolamiz unda ollohni o'zi asrasin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallamning boshqa bir hadislarlarda aytadilarki madina munavvara to'g'risida aytganlar u makkaga ham joriy qilinadi madina munavvarani haram deb e'lon qilib turib aytdilarki mana shu haramning hududida kim agar bir bid'atu xurofatni joriy qilsa yoki <laughs> o'sha kim yoki o'sha bid'atga amal qiladigan bo'lsa yoki bir kishi zulm qilsa va kimdir o'sha zulmiga uning zulmiga yordam berib ya'ni zolimga yordam berib ko'mak beradigan bo'lsa alloh taoloning farishtalarning butun insonlarning unga la'nati bo'lsin dedilar demak hozir biz muqaddas joyda turibmiz bundanda muqaddasroq joyga boryapmiz bu muqaddas joylarda ibodatimizga savobi ming barobar ellik ming barobar kabatullohda haramda esa yuz ming barobar berilar ekan gunohi ma'siyatimizga ham azob uqibati o'sha darajada beriladi shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak haram deb bekorga aytilmaydi haramni hurmatini joyiga qo'yish kerak agar joyiga qo'yilmasa ehromni kiygan holatimizda yoki ehromdan chiqqanimizdan keyin ham baribir haram hududida yashayapmiz şey biz bizlarni mehmonxonamiz haromni hududida bu yerdagi mehmonxonalar hammasi haromni hududi makkadagi mehmonxonalar ham hammasi haramni hududida ya'ni yigirma kilometr narida emas besh olti yuz metr ikki kilometr uch kilometr narida u haromni hududi hisoblanadi ana shu mehmonxonada yotganingizda ham axloq odobga rioya qilgan holda yoting kerak bo'lsa cho'milayotganingizda hojatxonaga kirganingizda ham axloq odobga rioya qilgan holda tahoratni qiling aks holda bir bid'atga yo'l qo'ysangiz bidati qurofatni joriy qilsangiz yoki biror bir zolimga yordam berib qo'ysangiz kimnidir ko'nglini og'ritsangiz birovni haqqini yeb qo'ysangiz yoki olloh aslasin haramni hududidagi dovu daraxtlarni shoh shabbadan sindirsangiz maysadan yulsangiz yoki kabutarlarga azor bersangiz hayvonotlarni o'ldirsangiz avrasangiz va hokazo bo'ladigan bo'lsa unda nima ekan payg'ambarimiz layalotu vassallam aytganlaridek alloh taoloning farishtalarning va butun insoniyatning la'natiga mutalo bo'lib qolishlik xavfi bor ana shuning uchun azizlar <laughs> ehtiyot bo'lishimiz kerak savobi qancha ko'p beriladigan joy bo'lsa o'sha joyda qilingan gunoh uchun ham azob quvvat shuncha ko'p beriladi faqat savobini o'ylab o'zimizdan ketib qolmaylik haddimizda oshmaylik balki mezbonni hurmatini joyiga qo'yaylik endi haromu sharifga kirib borganda Kabatullah'ını körerek yalnız kuyuda geçe dua kılışımız gerek. Allahümme inne hâze haramuk ve haramu rasulik fe harrim lahmi ve azmi ve demî alen nâr. Allahümme aminni min azâbike yevme tabathu ibadek. Allah'ım bu yani Kabatullah'a karaf durup bu şehir bu Kabatullah seni haramin. Seni rasulini harama. Benim koştumni, benim kanımni, mening suyaklarimni jahannam oloviga harom qilgin yo ollohim meni qiyomat kunida bandalaringni qayta tiritiladigan kuningdagi azob uqubatlaringdan omonda qilgin deb duo qilish kerak <laughs> arabchasini yod olishlaring qiyin o'zbekchasini <laughs> mana yod olinglarda imkon darajasida de, kabatullohni ko'rgan paytida ana shu duoni qilasizlar o'sha kabatullohni ko'rib to qoratoshni ro'parasiga chiziqga kelgungacha labbaykani ko'proq aytinglar Ihromdan boshlanib labbaykani har bir harakat o'zgargan paytda labbaykani ko'paytirishadi labbayka qancha ko'paytirilsa shuncha yaxshi endi haram sharifga kirib bordigiz qoratoshni ro'parasida turdingiz bismillah allohu akbar deb qo'lingizni o'pib birinchi aylanani boshlar ekansiz endi labbayka to'xtatiladi undan keyin labbayka aytilmaydi undan keyin esa duolar o'qiladi

xohlaganlaringcha qalblaringni chiqarib duo qilishlaring mumkin kabatullohga teskari bo'lib qolmanglar chap yelkalaringda kabatulloh turgan holatda yetti marta aylaniladi har qora toshni ro'parasiga kelganda imkoni borlar agar mabodo bo'sh paytiga to'g'ri kelib qolsa izhom katta bo'lmasa qora toshni o'pib aylanish boshlanadi aksar holatlarda unaqaga sharoit bo'lmaydi ayniqsa ayollar o'sha uzoqroqdan turib ikki qo'lini ko'tarib bismillah allohu akbar deb qo'llaringni o'pib aylanishni boshlab ketaverasizlar erkaklarga tegishli hukm ehromni o'sha joyga kabatullohga kirganlaringda hop o'ng yelkalaringni ochiq holatda a ochiq holatda qoldirasizlar ya'ni o'ng yelka ochiq holatda chap yelkani ustidan tashlab ehromni bundoq qo'ltig'ini tagida o'ng qo'ltig'ni tagiga o'tqazdiriladi o'ng yelka ochiq qoladi buni iibo deyiladi yettita aylanada ham shu hol turish kerak o'ng um yelka ochiq turish kerak yettita aylanada ham uchta birinchi aylanasida ramal qilinadi ramal degani xohlavon yurish ya'ni jadallab yurish imkon bo'lsa sal kengroq aylansalaring bo'shroq bo'ladi qancha doira toraygan sari izdihom katta bo'ladi ayollar kengroq aylanganlari yaxshi izdihomga tiqilishga kirmanglar bu yerda Allohning o'zi asrasin bir biriga azob berib qo'yish bor tapоchkalaringni bosib olishi bor liboslaringni tushib ketib qolishi bor boshqa bor va hokazo shuning uchun mahramlaring bilan birgalikda kattaroq doirani olib bemalol duo qilib aylanib yurishlaring mumkin erkaklar imkoni bo'lsa o'sha 3 ta aylanada xohlamon yurish qilib jadallab yuriladi 4-sin, 4-tinchisidan boshlab oddiy yurish bilan aylaniladi 7 marta aylanib bo'lgandan keyin maqom ibrohimning oldida agar namoz o'qishga imkon bo'lsa maqomi ibrohim kabatulloh bilan sizni o'rtangizda qolgan holatda maqom ibrohimni tashqarisidan turib kabatuloga qarab namoz o'qiysiz namoz o'qib ikki rakat namoz o'qigandan keyin duolarni qilib endi safo tog'i tarafga ko'tarilish boshlanadi shunda zamzam turibdi yo'lda zamzam suvlaridan ichib duoni qilib safo tog'iga ko'tarilasiz safo tog'iga ko'tarilganingizda kabatullohga yuzingizni ro'bara qilgan holatda duo qilasiz degan oyatni o'qiysizlar yoki u oyatni yod olmagan bo'lsalaring oddiy shu kabatullohga qarab turib duo qilib meni harakatimni safa marvaning o'rtasidagi saimni harakatimni qabul qilgin qadamimni qutlu qilgin menga barakali qilgin yana takror takror kelishni muvaffaq qilgin gunohlarimni kechirgin degan ma'noda duona qilib marva tarafga qarab yurasizlar marvaga yetib borishlaring bitta safoga qaytib kelishlaring ikkita mana shu har borish kelish bitta ikkita hisoblanadi safoda boshlangan harakat oxiri marvada tugaydi lekin marvadan chiqmanglar marvuadan chiqib ketib qolsalaring adashib qolasizlar yana safoga qaytib kelinglar safo tog'ga qaytib kelib turib o'sha tarafdan chiqib ketinglar o'sha tarafdan Ha, aytaylik soat tarafga chiqiladigan bo'lsa erkaklarga o'sha joyda sartaroshlar bor soch oldiradigan ayollar bo'lsa bemalol mehmonxonaga borib mehmonxonada sochlarini kesiraveradi o'sha şey, kirgan eshiklaringni bilib olinglar qaysi tarafdan kiriladi imkon darajasi şey o'sha eshigga qaytib kelishga harakat qilinglar bir birlaringga yordam bergan holatda